Yo, hammaga salom bolalar. Biz bugun Free Fire o'ynaymiz. Free Fire'da akkauntimni man sizlarga обзор ni ko'rsatib beraman. Akatan Battle Royale o'ynayaptilar. Qiziq o'yin. Hozir sizlarga ko'rsataman qanaqa o'yinligini. Mana shu Garena degan bola. Mana bola. Mana bu Man nima o'ynayotgan ko'rsa, aka o'zi nima o'ynayotganlarini ko'rsatamiz. Sizga kamerani yoqamiz hozir bolalar. Qani? Ana aka. Heyo hammaga do'stlar bu kanallarga obuna bo'linglar. Mana men o'ynayotgan igra. Mana men o'ynayotgan igra. Time Battle o'ynaydi. Time Battle. Urven ko'rsatdi. Urvenim 12. Qani? Ko'rinmayapti. Mana bu yoqqa mana 12. Mana 12 ekani tutunchada. Mana 12. Ana 12 aka. O'zi 40 gacha bor mana. 40 gacha bor. Oxirigacha. Buni to'ldirish qiyin. Ana shu 40 ekan. Boshqa yo'q. Ana shu ekan bular. Mana video ochilyapti. Bu kishini unga nimalar yetmaydi? Qotadi yani. Megabaytlari yetmaydi. Megabayt yetadi. Megabayt 45 gigabayt bu. Lekin internet yetmaydi, qotadi telefon. O'ynashim kelmaydi keyin. Nima o'ynayman? Internet pulsiz. Obunachilarni o'ylashadi. Hamma yoqda to'lyapman. Bular efir qiling. Efir qilib bo'lsa hamma. Shu videodan keyin efir qilaman. Nima o'zilgan o'zinglar? Siz qayerda qandaydir efir qilaman. Bu yoq qarasam 38 138 238 Aka jo'rli efir qilyaptilar, lekin qanday qilay akalar? Qanday qilay? YouTube'dagi do'stlarimizga aytinglar qanday qilay jo'rli efir. Aytinglar do'stlarim. Sizlar bilasizlarmi deyman-ku. Bitta o'zim bitta o'zim bas qildim. Hozir akkaunt obzorni ko'rsataman. Ana man Qayda Eski undayken nima yozilgan? To'g'ri nimada ekan? Nima dedim aytdimki, shu birinchi kun ko'payda ko'rdim. Keyin mahallaga borganda o'sha bo'ldi. O'sha payt bu ham kelib qoldi. Man aytdim, ko'prik ustida gap aytaman. Hakim man mashinam bor dedi. Keyin man aytdim, siz bera toza uchastka. Ha dedim. Shamkalar man aytdim, pora olib qo'ying dedim. Nima bo'ldi? Man ikkita qo'l. Kelin aytib, sizlar yo'q dedim, kelin emas, sizga yo'q. Nimaga beraman dedim sizga. Biz aytganlar. 12ta berdi. Keyin uchastkaga kuldi. Keyin qaytib keldi, aka dedi, sizni nimadan o'tishingiz kerak? Mening nima, man dedi, shularni olishim kerak. Qaytib mahallaga olibdi. Сразу borgan odam bu ham mening inspektorim degan nima bilan kiritibdi. Telefonga rasm ikkita o'shanda. Aqadadigan bunaqa ekan. Keyin Qachon ko'p bo'lib ketdi, bir joyda bor ekan. Men chiqina qilan suqakalagi bo'lgan cho'pina. Ya so'rash. Bor-ku yaqinda. Yo'q, mashina. Bor-ku. Bor, bir ikkita. Ya mashinamda bundan olaman, o'zi tashlayman. Man ham manga bor ana. Olib kelmacha? Keyin- Sog'u, arqa yo'q mashina. O'tirdim. Baytni eskanda haydangizda yashab ketamiz. Ketib qolaman dedi. Yerga charchab Albatta. Nima bo'lmasam uchastkaga bo'lmasa hech naqasam sog'maydi. O'zi joyi bor, adresi. Do'stlar, videoni GBDda qo'ydi. boshlaylik. GBDda qolgan ekan. Xo'p. Keyin shunaqa bo'lsa, bu aka dedi, sizni o'g'lingiz tez oldi. Men aytdim, Nima deydi? Rossiyaga. Bo'ldi. Do'stlar, nima deydi? Do'stlar, videolarga like va подписка bo'mlatib, bo'mlatib, bo'mlatib tashlanglar. Mayilgan ekan dedi. Uy, ana kirdi, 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 kirdi. Kim? Man tushunmadim. Jahongir. Aka, Ongir. Maroq bilan ketdi. Bola. Akkauntga kiramiz. Aytdi, bu 8 Visi. Mana endi gap eshiting mana. Aka ko'p narsalar Sizlar bilan aytdingizmi, aytib Bilan birga o'ynaymiz. Jahongir. Ongir? O'zbekiston fuqarosi xaposlar, paylar tarqalib ketgan. Shu narsani qilyapsizlar. Ana bu narsani o'sha uchun kelyapti. Bo'llas yozibdi. Az yozibdi. Sizlar nima uchun nima qilyapsizlar? Tarqatib Eski salom. Aziz, biz faqat bizani Dirdadan chiqarib tashlaydi. Elektron Ochildi. Bormaydim, kecha gaz yetkazib. Do'stlar, Azbekni ham qo'shib oldik va biz bitta jamoamiz. O'ynanglar. O'ynanglar. Jamoamiz bitta. Video olaman, do'stlar. Yo'q, bola. Sen kirdi. Men video olaman. Jimib turasizlar degan umiddaman. Mana shu mana aytdim. Ketyapman, bola. FIFAga, FIFAga. Yanga o'g'illarga FIFA, FIFA, FIFA. FIFAchilarga yuboramiz bu videoni. Amirim katta ko'rinishi mumkin, telefonni pastga qo'yib olyapman. Do'stlar, biz ham video olganmiz. Turasizlar. Rasmga oling siz doim, rasmga. Shunda bitta ishim qilaman, yo'q, Akagir, unga. Ko'pda aka dedi. Nima? Nima berdi? To'xta, qani? Yo'q, Yumpiga shuncha berganmi? He, yo'q, hamma. Yo'q, WhatsApp. Qayerda yozganman dedi. O'zi Hammaga salom, do'stlar. Bugun men sizlar bilan Yumpichaga Ulug'bek Qodirov cho'qib berdimi deymi? Bugun men sizlar Berdi. Warzone Battle Royale o'ynaymiz. Qani bo'lsa ketdi u videoga. Biladi ular mana bugun. Mana do'stlar, ular bizni chiqarib ketgan va biz ularni ayamagandigamiz. Lekin ular Qotibdi bola. Jahongir, Ongir deb chiqadi. Do'stlar, men o'yda.